Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, sizlar bilan navbatdagi mavzumuzni boshlaymiz. Bugungi fanimiz qurilish va merosxona mashinalar, mavzumiz esa skreperlarning tuzilishi va qo'llanish sohalari. Bugungi ma'ruzamiz rejasi quyidagidan iborat: yer qazish va tayish mashina to'g'risida umumiy ma'lumotlar, skreperlarning sinflanishi, skreperlarning tuzilishi, qo'llanish sohalari va vazifalar to'g'risida umumiy ma'lumotlar haqida gaplashamiz. Xabarlaringiz bor edi, sizlar bilan bir necha ma'ruzadan beri yer qazish, tashish mashinalarini va ularning turlari haqida demak gaplashib kelyapmiz. Bir chumush ekskavatorlar, ko'p chumush ekskavatorlar, buldozerlar, avtogreder, grederlar haqida gaplashganmiz sizlar bilan. Demak, yer qazish, tashish mashinasi yana bitta nimasi demak bo'limi, bu skreper va ularning tuzilishi, ularning vazifasi, ularning qo'llanish sohasi haqida demak bugun sizlar bilan gaplashar ekanmiz. Mana ko'rib turganingizda demak skreperlar cho'mich ag'dariladigan va ag'darilmaydigan eng asosiy ikkita turga bo'linadi. Bundan tashqari skreperlarimiz quyidagicha sinflanar ekan. Mana ko'rganlaringizdek demak kovushning sig'imi bo'yicha, ya'ni o'sha kovush deymiz, ayrim joylarda cho'mish deymiz, ayrim joylarda bunker deymiz, o'zi to'g'ri bunker. Chunki agarda ekskavator bo'lganda ko'pincha cho'mish deyiladi, lekin skreperlarda bunker atamasini ishlatsak maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Shu sababli cho'mish, bunker, kovush bilan bitta narsa bunker deb ishlatganimiz ma'qulroq. Ular kichikroq, kichik hajmdagisi bor, o'rta hajmdagisi bor va katta hajmdagisi mavjud ekan. Endi bunkerni to'ldirish va bo'shatish bo'yicha ularning turlari: erkin ravishda bo'shatiladi, yarim majburiy va majbur ravishda nima qilinadi? To'ldirilib, demak o'sha bunkerlari bo'shatilar ekan. Shunaqa turlari bor. Bundan tashqari boshqarish tizimiga ko'ra, ya'ni o'sha bunkerni grunt bilan to'ldirish, bunkerni o'sha gruntdan bo'shatish, buni qatlam qilib to'kishda, demak bunkerni ishlatishda boshqarish tizimi mexanik usulda hamda gidravlik usulda boshqarilar ekan. Harakatlanishi bo'yicha, ya'ni o'sha ish jihozini, ya'ni skreper ish jihozini bevosita traktorga yoki tortqiga ulash bo'yicha, demak tirkama usulda, yarim tirkama usulda yoki bo'lmasam skreperni o'zi yuradi, ya'ni avtoskreper ham deb yuritiladi bular. Demak shu uchta usulda nima qilinar ekan? Agregatlanar ekan. Odatda skreperlar pnevma g'ildirakli bo'ladi, lekin sizlar bilasizlar, qurilish va meliorasiya mashinasi asosan qiyin, og'ir hududlarda ishlaydigan mashina hisoblanadi, ya'ni o'sha botqoq joylarda yoki bo'lmasam o'zlashtirilmagan joylarda, cho'l zonalarida va shunga o'xshash og'ir hududlarda ishlaydi. Shunaqa hududlarda ayrim paytlari o'rmalovchi yurish uskunasiga ega bo'lgan, demak traktorga, tortqiga nima qilish mumkin? Tirkab yoki yarim tirkab nima qilish mumkin? Ishlatish mumkin ekan. Ya'ni yurish jihoziga ko'ra pnevma g'ildirakli yoki bo'lmasa o'rmalovchi turlari mavjud ekan. Endi o'zi skreper qayerlarda, qanday maqsadda ishlatiladi degan savollarga javob berishimiz kerak bo'ladi. Skreperlar o'zi davriy ravishda ishlovchi yer qazish mashinasi. Bular birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi gruntlarni demak qatlam qilib o'sha bunker, mana bu bunkerga demak to'ldirib, ma'lum bir masofagacha, ya'ni 5 kilometrgacha bo'lgan masofagacha nima qiladi? Tashib, qatlam qilib yoyishda ishlatiladi. Endi sizlar bilasizlar, gruntning turlari har xil turlari bor, ya'ni birinchi, ikkinchi guruh gruntlari bular yumshoq gruntlar hisoblanadi, bilasizlarmi? 3-chi, 4-chi kategoriya gruntlar bular qattiq gruntlar bo'ladi. Skreperlar yarim tirkama va tirkama turlarda, ayniqsa o'z yurar turda, mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, ikkita dvigatelli bo'ladi. Mana qarab turgan bo'lsangizlar, mana orqa tarafda ham bitta o'sha orqa ko'prik ustida bitta dvigatel bor va bu yerda kabinada bitta dvigatel bor. Bunaqa turdagi skreperlar o'z yurar skreper bo'ladi-da, bular 3-4 kategoriya gruntlarni qazishda
kovlaşta taşta mucha qiyinchiliklarga uchramaydilar. Agarda tirkama va o'z yarim tirkama turda bo'ladiganmiz, bunda ular demak bir dvigatelli skraper hisoblanadi va 3-4 kategoriya gruntlarni qatlam-qatlab qilib kesishda qiynalishadi. Shu sababli ular qo'shimcha nima qilish mumkin bo'ladi? Orqasidan o'sha buldozer ish jihoziga ega bo'lgan traktor bo'ladimi yoki boshqacha turdagi demak kuch qurilmasi bo'ladi. Bular bilan yordam sifatida unga o'sha bunkerni to'ldirishga yordam berishni amalga oshirish kerak bo'lib qoladi. Endi o'zi skraperlar mana ko'rganlaringizdek o'z yurar, tirkama yoki yarim tirkama turlar mavjud ekan. Bu turdagi skreperimiz mana ko'rganlaringiz bu o'z yurar turdagi skreper hisoblanadi. Endi konstruksiyasi ko'ra quyidagicha yana tasdiqlanadi mana ko'rib turganlaringizdek. Ish uskunasining tortqichga ulanishi, ya'ni hozir aytganimdek tirkama yoki bo'lmasam yarim tirkama yoki bo'lmasam o'z yurar turi bor dedik-a. Agarda tirkama bo'lsa qanday bo'ladi? Yarim tirkama bo'lsa qanday bo'ladi? Buning farqi nimada? Agar qaranglar, tirkama bo'ladigan bo'lsa, bevosita shu ish jihozining o'zida ham oldida, ham orqasida, ya'ni o'sha skreperning og'irligi bevosita traktorga, ya'ni tortqichga tushmasdan faqat skreperning o'ziga tushish uchun demak ikkita ko'prik o'zida bo'ladi, ya'ni ikkita o'q bo'ladi o'zida. Bu tirkama turdagi skreperga kiradi. Agarda bitta o'q demak o'sha skreperning o'zida va ikkinchi, ya'ni skreperning ikkinchi tarafining og'irlik raman old tarafi misol uchun tortqiga tushadigan bo'lsa, bu yarim tirkama turdagi bo'ladi. Hali keyinchalik rasmda chiqqanda u yana mustahkamlab ketamiz. O'z yurani yuqorida sizlar rasmni ko'rdingizlar, demak bu o'z yura turlarga bo'linar ekan. Endi cho'michining sig'im bo'yicha odatda 3 xil turda, demak skreperlar mavjud ekan. Qanaqa turdagi? Demak, kichik o'lchamdagi, o'rta o'lchamdagi va katta o'lchamdagi. Lekin 4-chi turda qo'shimcha turlar ham bor. Demak, bu kamdan-kam hollarda ishlatiladi. Demak, juda ham katta turdagi skreperlar mavjud. Endi qaranglar, buni nimasidan ko'rib mum o'lchami, cho'mich o'lchamini bilamiz. Cho'michning o'lchamini bilishimiz o'sha cho'michning yoki bo'lmasam bunkerning sig'imidan kelib chiqqan holda bilar ekanmiz. Ya'ni agarda sig'imi o'sha bunkerning sig'imi 4,5 metr kubgacha bo'ladigan bo'lsa, bu kichik o'lchamdagi skreperlar deyiladi. Ya'ni 1 metr kubda sizlar bilasizlar, grunt haqida gaplashganimizda xabarlaringiz bor edi. 1 metr kubda demak o'rtacha 1200-1400 kilogram grunt bo'ladi, ya'ni 1.3-1.4 tonna grunt bo'ladi. Agar 4,5 metr kub bo'ladigan bo'lsa, demak o'sha 1.2 ni demak 4 ga ko'paytirsangizlar, demak 4,5 0.8 11. Demak bu 5-5,5 tonna atrofida nima qiladi? Gruntni demak tashib biladi. Bu kichik o'lchamdagi. Demak 5,5 tonnagacha bo'lgan gruntni tashib bilsa, bu nima deymiz? Kichik o'lchamdagi skreper der ekanmiz. O'rta o'lchamdagi skreper bo'lsa 8 tonnagacha, nima 8 metr kubgacha bo'lgan gruntni, ya'ni 11-12 tonna atrofida yoki 10-11 tonna atrofida grunt nima qiladi? Bemalol tashib biladi. Shungacha bo'lgan yukdagi grunt tashib bilar ekan. Agarda katta sig'imli bo'ladigan bo'lsa 9 metr va undan kattalari katta sig'imli bunkerga ega bo'lgan nima deymiz? Skreperlar der ekanmiz. Xo'p, cho'michini to'ldirish, bunkerni to'ldirish va bo'shatishiga ko'ra erkin usulda to'ldirish yoki bo'shatish, yarim majburiy usulda to'ldirish yoki bo'shatish, yoki bo'lmasa majburiy usulda to'ldirish yoki bo'shatish turlari mavjud. Agarda erkin usulda to'ldirish va bo'shatish deganda, bunkerning pichog'ini, demak, o'sha gruntga botirgandan keyin o'sha tortqining harakatining hisobiga, demak, bevosita nima qilish mumkin? Bevosita bunker to'lishi mumkin. Qaytadan bunkerni ma'lum bir masofaga olib borgandan keyin gruntni bo'shatishga navbat kelgan paytda o'sha bunkerning nimasi, demak pichoq ochiladi, oldingi pichoq devor ko'tariladi va
iç cihazının bıçak açılıyor neyken içinde grunt makladı erken ravuşta özü töküledi. Yani sizler bilirsiniz saçılı uçan kuru kumlar erken usulda boşa çıkmak imkaniyeti mevcut. Doğru mu? Eğer de yapışka gruntlar bula diyen bize sizler gruntlar hasta fizik kimik hastasını bilirsiniz yapışka turdaki su utkez uçalı yukarı bulan yukumazım su sindirce yukarı bulan gruntlarda bulanınızı bula yapışa. Doğru mu? Yok katı gruntla bulanınız. Buna kapı etti. Demek bunker öz özden ne bakmaydı? Boşalmaydı. Bunkerde grunt öz özden tökülmek doğru mu? Eğer sizler görgen bu sözde bana hatta saması vallahi görgen sizlere grunt öz özden tökedik yani ok gibi tökedik yani taşı için. Ular görgen bu sözlerin hatta şu netçi gradis 60-70 gradis geçen bunker kotarlar doğru mu? Şuna kadar payettiğim hatta ki ne var mıydı? Bu şey içindeki bunker boşamaydı öz özden. Ayta dedi ki davay bunker boşamaydı davay çıktı da ketman bana tart taşıdı. Onun iş cihazı ona kadar katta açılmaydı. Lekin o'shani nima qilish kerak bo'ladi? Gruntni bo'shatish kerak. Bunaqa paytda demak majburiy bo'shatish usuldan foydalanish maqsadga mos bo'ladi. Ya'ni buni hozir keyingi slaydda demak buni ko'rsatib o'taman. Ya'ni orqa devor oldimdan suriladi va o'sha yerda ish amalga oshiriladi. Endi ish jihozini boshqarish turiga kirib, o'sha demak cho'michining og'zini ochish pichog'ini gruntga botirish yoki to'kayotgan paytda oldingi devorni ko'tarish yoki bo'lmasam majbur to'kayotgan paytda orqa devorni nima qilish oldinga surish va shunga o'xshash ishlar demak yoki mexanik usulda yoki bo'lmasam gidrolik usulda amalga oshirish mumkin. Agarda mexanik usulda amalga oshiriladigan bo'lsa ya'ni shkiflar, troslar, zanjirlar yoki bo'lmasam shestemalar yordamida amalga oshiriladigan bo'lsa bu bo'lmasam mexanik usulda demak boshqariladi dedik, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam o'sha bunkerning og'zini ochish yoki bo'lmasam orqa devorni surish yoki boshqa ishlar demak gidrotsilindrlar yordamida yani bevosita gidrotsizm orqali amalga oshiriladigan bo'lsa bu gidravlik boshqaruvga ega bo'lgan ish jihoz der edik. Bu haqida demak gidravlik boshqaruv bilan demak mexanik boshqarish usullarini sizlar juda ham yaxshi bilasizlar. Endi yarim tirkama skreperlarda skreper uskunasi bir o'qli yurish qismiga tayanadi. Yuqorida aytib o'tganimdek, demak, o'zining alohida o'qi bo'ladi va bir o'qi, demak, o'sha bunk nimaning skreper ish jihozining, demak, og'irligini o'ziga oladi. Mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, bu yerda hajm judagina katta, bu o'zining skreper hajm juda gina katta degani mana metal konstruksiyalardan iborat. Mana ko'rib turganingizdek asosiy rama, yordamchi rama, bunker, bunkerning yordamchi qismlari va boshqa-boshqa detallar bular demak yuki og'ir. Bundan tashqari yuqorida aytib o'tdik, buning skreperning bunkerning hajmidan kelib chiqqan holda buning nimasi bor? Og'irlik bor, ya'ni gruntning og'irligi ham bor. Demak, bu ishlarni nima qilish kerak bo'ladi? Bu og'irliklarni ko'tarish kerak bo'ladi. Ko'tarayotgan paytda yuqorida aytib o'tgandek, demak, yarim tirkam usulda, demak, yarmisi o'sha bevosita skreper ish jihozining yurish jihoziga, ikkinchi yarim og'irligi esa bevosita o'sha traktorning zimmasiga tushadi ko'tarish. Agarda o'zra skreperlarda bo'ladigan bo'lsa, skreper uskunasi hamda bitta o'q mavjud bo'ladi, mana ko'rib turganingizdek. Mana oldida o'zida bitta o'q va umuman olganda ikkita dvigatellar demak o'z yurak skreper hisoblanar ekan. Endi bular ko'rib turganlaringizdek elektromexanik transmissiyadan tashqari demak mexanik transmissiyaga ham ega bo'ladi. Sizlar bilan eslaringizda bo'lsa gidromexanik uzatmani haqida gaplashganda gidrotransformator, gidromufta degan narsalarni esladingizlarmi? Demak, ichkari dvigatellardan chiqqan harakat mahalliy orqali to'g'ridan to'g'ri o'sha demak gidrotransformatorga o'tadi, bundan gidromuftaga o'tadi va nima qilinadi? Demak, bosqichma-bosqich uzatma qutisidan o'tib ketadi. Bu nima degani? Avtomat korobka degan joy ham bor edi eslagan bo'lsangizlar. Xuddi shunga o'xshagan bunda elektromexanik transmissiyalari ishlatiladigan turlari ham bor. Ya'ni o'tgan darsda eslaringizda bo'lsa zamonaviy nimalar haqida gaplashishlar bilan kabina haqida gapirish. O'shanda ham demak elektromexanik yoki bo'lmasa elektrogidravlik usulda demak ishni amalga oshirish haqida gaplashib o'tganmiz, to'g'rimi? Endi skreperlar yuqorida aytib o'tdim sizlarga, mana bu yerda
demek yarım tırkam usuldagi demek scraper'ning umumiy ko'rinish keltirilgan yarım tırkama deganimiz mana mana bu o'z yurar edi. Mana mana bu yarım tırkama. Endi farqini ko'rib turgan bo'lsangizlar, tırkamaning demak og'irligining yarmisining og'irligi demak o'ziga tushyapti mana. Yarmisi mana bu yerda traktorga. Buning bitta afzallik tarafi bor, demak o'sha scraper ish jihozini yechib qo'yib, traktorning o'zidan nima qilish mumkin? Boshqa maqsadlarda ham foydalanish mumkin. Masalan, uchun teleshka tortish yoki boshqa maqsadlardan demak, foydalanish imkoniyatini beradi. Endi bilasizlar, mana loyli, botqoq yoki boshqa joylarda, demak, g'ildirakli yurish jihoziga ega bo'lgan mashinadan ko'ra businessalı yürüyüş cihazı iken bugün maşinanın o'tuvchanligi yukarı bo'ladi. Demek yer bilan ilashuvchanligi yukarı bo'ladi ve shatakchilashi kamroq bo'ladi. Doğru mu? Shunaqa paytlarda yani o'sha yukarıda aytib o'tgandek o'sha loyli hududlarda yoki bo'lmasam suv omborlari yoki bo'lmasam to'g'onlar qurilishda yoki boshqa o'sha loyli hududlarda biror bir gidrotexnik inshootlar qurilishda demak businessal yurish jihoziga ega bo'lgan mashinaga mana shunaqa turdagi tirkama turdagi skreperni tirkab ishlatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi skreper qurilish maydonida demak injenerlik nuqtai nazaridan tayyorlashda birinchi 4-chi kategoriya bo'limlarni qatlam-qatlam qilib kovlash, tashish, qatlam-qatlam qilib to'kish, uni qisman zichlash, kvartallarni tekislash, ko'tarmalar hosil qilish, turli inshootlar hamda sun'iy suv havzalari uchun keng xandak va chuqurlar qazish va shunga o'xshash ishlarni bajarishda foydalanadi deb aytib o'tdik. Qarang, endi mana bu scraper, mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, bu demak tirkama scraper. Yuqoridagi ko'rganlaringiz ikkita demak orqasida ham dvigateli borligini o'zrar dedik-a. Buning demak yarim tirkama scraper, uzr, yarim tirkama scraper demak buning faqat bitta dvigateli bor. O'sha dvigatel orqali demak harakat qiladi. Endi odatda o'zi og'ir turdagi scraperlarda demak ikkita dvigatel foydalanadi, o'rta turdagi va kichik turdagi dvigatel nimalarda scraperlarda demak demak bitta dvigatel. Odatda kichik turdagi scraperlar tirkam usulda ishlatiladi. Endi skreperning ishlash sharoit jarayoni qanday? Mana ko'rib turganlaringizdek, mana mana bunker, mana bunker deymiz buni va mana orqada orqa devor. Bunkerning demak pichoq ochiladi va gruntga botiriladi va qatlam-qatlam qilib nima qiladi? Gruntni bunkerga to'ldiradi. Bunkerga to'ldirgandan keyin ma'lum bir 5 kilometrgacha bo'lgan masofagacha nima qiladi? Demak gruntni tashib boradi va yana bo'shatayotgan paytda demak mana shu oldingi devor bor, oldingi devor sekin ko'tariladi va mana bu demak mana shu bo'shatilayotgan paytda orqa devor oldinga harakatlanadi. Natijada mana og'iz ochilib demak grunt qatlam-qatlam qilib to'kiladi. Bu ishni bajarishda yuqorida aytgandek o'sha kanallarni qazishda, xandaklarni qazishda, suv to'g'onlari, suv omborlarini ko'tarishda yoki bo'lmasam o'sha ko'tarmalar hosil qilishda demak bu mashinadan keng usulda qo'llanadi. Yoki bo'lmasam yangi o'zlashtirilmagan yerlarni, yangi ekilmagan joylar o'zlashtirdi. O'sha yerlarning qumqo cho'nqirligiga qarab, yerlarning baland do'nliklariga qarab demak birdaniga tekislagich ishlatilmasdan scraper orqali demak do'nliklar olinib o'sha chuqurroq joyga nima qilish to'kib berishga demak ko'proq xizmat qiladi bu mashina. Agarda sizlar bilasizlar o'sha demak tekislagichdan foydalanadigan bo'lsak tekislagichning yangi ochilgan maydonlarda do'nliklar balandroq bo'ladigan bo'lsa nima tekislagichlardan foydalanish maqsadga muvofiq bo'lmaydi chunki u yerda tekislagichlar bilasizlar 3-4 dsmetr ya'ni 30-40 santimetrgacha chuqurlikkacha kovlab olish mumkinda uni qatlab qayta ham uzoq masofaga tashib bilmay 100 metrgacha bo'lgan masofaga tashib birishi mumkin bo'ladi. Bularda esa yuqorida aytib o'tgan 5 kilometrgacha bo'lgan masofaga tashish maqsadga muvofiq bo'ladi. Odatda o'zi skreperlardan foydalanganda namroq gruntlardan foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi xo'p, mana ko'rib turganlaringizdek, bu erkin usulda, demak, ikkalasi majburiy usulda, demak, ishlatyapti skreperni. Mana chap tarafdagi ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu majburiy usulda, demak,
Scraper ga bunker ga demak grunt ortayapti. İkinci usulda mana bu tarafga kelayotgan bo'lsangizlar, demak scraper bunkerni demak majbur usulda nima qilyapti? Bo'shatayotgan usulni ko'rib turibsizlar. Bu qanday amalga oshiriladi? Mana ko'rgan bo'lsangizlar, scraper oldinga harakatlanyapti mana chap tarafda. Mana tegidan gruntni qatlam-qatlam qilib olyapti va mana bu yerda xuddi lental transportyorga o'xshagan ish jihoz. Lental transportyorga o'xshagan ish jihoz nima qildi? O'sha pichoq kesib bergan gruntni majburlab olib chiqdi, o'sha bunkerga to'kib beryapti mana. Natijada bunkerning to'ldirish koeffitsiyenti oshadi, ya'ni o'sha bunkerga misol uchun agar bunker tekis to'ladigan bo'lsa, bunkerning yuzi tekis to'ladigan bo'lsa, to'ldirish koeffitsiyenti 1ga teng deymiz, to'g'rimi? Agarda bunker to'lmasa, misol uchun to'lmay qolsa, bu bunkerimiz 0.908 foiz to'ladi, ya'ni 90-80 foiz, ya'ni koeffitsiyent 0.908 deymiz. Agarda bunker demak o'sha yuzlamadan tepasi uyilib to'ladigan bo'lsa, demak to'ldirish koeffitsiyenti nima deymiz? 1.01, 1.2, 1.1 degan nimagacha borishi mumkin, to'ldirish koeffitsiyenti shu darajaga ham yetishi mumkin. Bunda demak yuqorida aytib o'tgandek, birinchidan demak pichoqlar tushadigan nagruzkani, pichoqlar tushadigan yuklamani demak kamaytiradi, ikkinchidan o'sha to'ldirish koeffitsiyentini demak oshirish imkoniyatini berar ekan. Ikkinchi usul mana ko'rayotganlaringizdek, majburiy bo'shatish usuli. Bu yerda demak grunttan to'ldirilgan bunker mana, lekin mana old tarafdagi bunkerni mana mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu oldingi devor nima qilib turibdi? Ko'tarilgan balandga. Mana mana gidrotsilindrlar orqali nima qilmadi? Demak, bunker tepaga ko'tariladi. Ko'tarilgandan keyin o'sha skreperning demak to'kuvchi og'zi ochiladi va skreperning orqa devori mana ichida gidrotsilindr mavjud. Mana ramaga gidrotsilindr o'rnatilgan. O'sha gidrotsilindr nima qiladi? Orqa devorni oldinga harakatlantiradi. Va orqa devor oldinga harakatlanish natijasida bunker ichidagi grunt nima qiladi? Majburan qatlam-qatlam qilib to'kiladi. 20-30 santimetr atrofida qatlam-qatlam bo'lib to'kilar ekan. Endi mana mana bu yerda ko'rib turganlaringizdek, bu yerda ikki pichoqli skreperning ishlash sxemasi keltirilgan. Yuqorida demakki, mana old pichoq bilan gruntni joylash sxemasi, mana mana bu skreper, yarim tirkama usulda ishlagan skreper. Mana old pichoqda, demak mana mana bu pichoq. Mana bu oldingi holat, gruntning oldingi holati, bu qazilgandan keyingi holat, ya'ni qatlam-qatlam kesib olingandan keyingi holat. Pichoq gruntga botirildi va qatlam-qatlam qilib nima qildi? Bunkerga olindi. Va bunker to'lgandan keyin demak pichoq nima qilinadi? Pichoq ko'tariladi. Pichoq ko'tarilganda pichoqim sekin ko'tarilish natijasi demak og'iz yopiladi va transport holatga keltiriladi. Ya'ni kerakli bo'lgan kerakli tashish kerak bo'lgan joyga demak yetkaziladi va qatlam-qatlam to'kiladi. Endi ikkala pichoq bilan gruntni kovlash usuli qanday? Mana ko'rib turganlaringizdek, demak oldingi pichoq mana boyagidek ishchi holatda, demak mana bu oldin gruntni holat, mana bu qazilgandan keyingi gruntni holat. Mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, mana bu yerda ma'lum bir masofa bor, to'g'rimi? Bu masofa o'sha qatlam-qatlam qilib kesib olingandan keyingi holat. Demak oldingi pichoq gruntni qazdi, kesdi va bunkerga to'pladi va orqa devordagi ikkilamchi pichoq demak yana nima qildi? Yana bir qavat. Misol uchun bu 10-15 santimetr chuqurlikda qazayotgan bo'lsa, bu orqa devorga mahkamlangan pichoq demak yana 5 santimetr chuqurlikkacha nima qiladi? Qazaydi. Natijada demak ikkita pichoq orqali demak bir o'tishda, ya'ni ikki o'tishda emas, bir o'tishda demak nima qilinyapti? O'sha bunkerga grunt to'ldirilyapti. Xuddi shunday to'kish jarayoni ham mana demak oldingi devor demak ko'tarilgan, oldingi devor ko'tarilgan, gidrotsilindrga e'tibor qilgan bo'lsangizlar, mana bu tepadagi gidrotsilindrda demak oldingi devor pastga tushirilgan. Mana ko'rib turganlaringizdek, gidrotsilindr pastga tushgan va oldingi devor pastga tushgan va bu yerda mana gidrotsilindr nima qilingan? Oldingi devorni tepaga ko'targan. Natijada mana grunt mana oldingi holat, mana gruntning oldingi holat va grunt to'kilgandan keyin mana ma'lum bir qatlamda, ma'lum bir sloyda nima qilinyapti? Grunt to'kib ketilyapti. Skreperning vazifasi shundan iborat. Endi qaraylik, o'zi skreperlar yuqorida aytib o'tganimizdek yengil, og'ir, o'rta va og'ir turda bo'lardi. Mana chap tarafimizda ko'rib tursizlar, tirkama usulida ishlaydigan skreper.
Bu skraper odatda tirkam usulda ishlaydigan skraperlarimiz yengil turdagi bo'ladi dedik. Yarim tirkam usulda ishlaydigan skraperlarimiz o'rta turga mansub. Agarda o'z yurak skraper bo'ladigan bo'lsa, bular og'ir turdagi skraperlar turkumiga kiradi deb aytib o'tdik, to'g'rimi? Endi qaranglar, buni bir-biriga solishtirish uchun sizlarga mana tasnifini keltirdik. Bu eksploatatsiya massasini qaraydigan bo'lsak, mana bu tirkama skreperning. Bu demak 4256 kg, 4300 kg atrofida. Bu faqat bunkir bo'sh holatda faqat skreper ish jihozining o'zining og'irligi, ya'ni yaramasi va skreper o'zi bu tortqi buni hisobga kirmaydi. Mana o'zining ishi traktorga ulangan, demak harakatlanadi. Chunki bu yerda tirkama bo'lganligi esa faqat mana shu ish jihozining o'zi skreper deb hisobga olinadi. O'z yura skreperning og'irligiga keladigan bo'lsak, mana 34 tonnadan og'irligi 35 tonnaga yaqin ekan. Xuddi shunga mos ravishda, demak, dvigatel markasi, demak, skreperning o'zining uzunligi, yana skreperning balandligi, maksimal tezligi, quvvati va cho'michning hajmi, shunga, demak, dvigatel quvvatdan va skreper turidan kelib chiqqan. Demak, misol uchun mana bu tirkama skreperning, demak, cho'michining hajmini ko'radigan bo'lsak, 4 metr kubga yaqin, mana 3.8 metr kub ekan. Ko'rasizlar-a? Bu yerdagi o'zura skreperning cho'michining hajmi bo'lsa 11 metr kubga yaqin ekan. Bevosita, demak, o'sha dvigatelning quvvatidan kelib chiqqan holda, yoki bo'lmasam o'sha mashinaning demak vazifadan kelib chiqqan holda, demak, cho'michining hajmi oshib boraverar ekan. Endi skreperlarni ishlatishda odatda lazerli qurilmalardan, lazerli, demak, grunt oluvchi lazerli uskunalardan nima qilish mumkin? Foydalanish maqsadga muvofiq deb qaraladi. Ya'ni o'sha kerakli, ya'ni gruntini olish kerak bo'lgan maydon. Misol uchun suv ombori qurish kerak bo'ladigan bo'lsa, suv omborining gruntini qanday olish kerak? Yoki bo'lmasam, gruntni qanday to'kishi, qanday balandlikda to'kishi, yoki bo'lmasam o'sha yo'l qurilishdan yoki bo'lmasam to'g'on qurilishdan yoki ma'lum bir ko'tarma kanal qurishdanmi, demak skreperdan foydalanish maqsadga muvofiq deb aytdik, to'g'rimi? U yerda o'sha gruntni qazish, qancha qalinlikda qazish kerak, qancha qayerdan qancha olish kerak yoki bo'lmasam qayerga qancha to'kish kerak degan savollarga, demak, o'sha lazerli qurilma orqali, demak, nima berish kerak savollarga javob berish mumkin bo'ladi. Agarda bu yerda, demak, injenerning yoki bo'lmasam o'sha tashkilotda ishlaydigan mas'ulning ham kasbiy malakasi, uning nechidir yillik, ko'p yillik tajribalardan kelib chiqib ham bu ishni amalga oshirsa bo'ladi. Misol uchun shu sohada ishlab yurgan odamni ko'zi bu narsada ko'zi pishgan ekan, ko'zi pishib ketgan ekan degan bilasizlar, bu eshitgansizlar. Demak, uning demak tajribasidan kelib chiqqan holda amalga oshirsa bo'ladi. Lekin lazerli qurilmachalik tekis qilolmaydi har qanday vaziyatda. Endi bu lazerli qurilmaning nimasi? O'sha 3 santimetr rastagacha o'ynashi mumkin, bundan ko'p o'ynamaydi. Ya'ni o'sha kerakli bo'lgan o'lchamdan 3 santimetrgacha bo'lgan o'lchamda o'ynashi mumkin. Endi qaranglar, bu yerda shtativga o'rnatilgan lazer tarqatgich, mana shtativga o'rnatilgan lazer tarqatgich, buni bilasizlar, 360 gradusda, demak, o'sha lazer nurni tarqatadi. Lazer nurni tarqatadi. Lazer nurni tarqatgandan keyin bu, demak, ish jihoziga o'rnatilgan lazer nurni qabul qilgich, bu haqida gaplashib sizlar bilan, bu nima bo'lish kerak? Bu bo'lish kerak o'sha mashinistning o'tirish joyidan, yoki bo'lmasam o'sha yerda yurgan ishchi xizmatchilardan balandda o'rnatilishi kerak. Buni o'tganda aytganman sizlarga, chunki o'sha ishchi xizmatchi yoki bo'lmasam o'sha mashinistga zarar yetkazmasligi sababli shunday qilish kerak degan joy bor, talab qo'yilgan. Lazer nurni uzatish natijasida o'sha kerakli bo'lgan o'lchamda kerakli bo'lgan chuqurlikda, demak, gruntni qaziydi yoki bo'lmasam kerakli bo'lgan o'lchamda kerakli bo'lgan balandlikda, demak, gruntni nima qiladi, bo'shatish imkoniyatini amalga oshirar ekan. Bu yerda, demak, 3ta narsadan iborat bo'ladi. Eng asosi 3ta narsa. Bu birinchisi, demak, o'sha lazer nurini tarqatuvchi qurilma, ikkinchisi lazer nurini, demak, qabul qiluvchi qurilma, uchinchisi bevosita o'sha lazer nurini qabul qiluvchi qurilmadan chiqqan
elektrik, ya'ni elektr xabarni gidravlik xabarga o'zgartirib beruvchi moslama. Ya'ni o'sha ya'ni nima deyiladi bu yerda? Demak, lazer nurini qabul qiluvchi moslama elektrik ravishda nima beradi? Xabar beradi. Bu gidratizmga nima qilish kerak? Xabar beradi. O'sha joyda o'sha elektrik xabarni gidra xabar, gidral boshqarilgan tizimga o'tkazib beruvchi demak moslama. O'sha moslamadan nima qilingan? Qurilmadan tashkil topgan ekan. Xo'p. Buni haqida demak sizlar bilan ko'p gaplashsak bo'ladi, lekin bu haqida ancha-muncha tushunchak egasizlar. Endi qaranglar, bu yerda o'z yurar elevatorli skreperning ishlash jarayoni. Mana mana bu skreper, o'z yurar skreper. Ko'rib turganmisizlar? Mana mana bu yerda demak elevator degan narsa mana elevator yuqorida sizlar bilan gaplashib o'tdik, majburiy to'ldirish va majburiy bo'shatish usuli degan. Mana mana shu yerda demak pichoq mana gruntga botirildi. Gruntga botirilgandan keyin mana mana bu elevator mana ko'rib turibsizlar, mana bu yerda kardan baldan kelyapti, kardanni harakat kelyapti va elevatorni nima beryapti? Harakat beryapti. Hozirgi kunda mana shu kardan balning o'rniga gidravlik motorlar, ya'ni gidromotorlar ishga chiqib ketgan, bilasizlar-a? Oldin mexanik usulda demak, o'sha traktorning orqa valdan demak, vomdan chiqqan harakatni kardan orqali mana elevatorga uzatilardi. Elevatordan kardan valdan kelgan demak, harakat elevator guzichasiga, ya'ni shestinaga uzatiladi, shestinaga o'z navbatda demak, mana shu elevatorning tasmasini cho'mishlar yoki qirg'ichlar o'rni bilan tasma nima qiladi? Aylantirib berar edi. Va aylantirib berish natijasida shu pichoq bilan kesilgan grunt bunkerga demak o'tkaziladi. Lekin o'zim teskarisiga aylangan paytda demak, o'sha gruntni majburan bo'shatish, ya'ni orqa devor, mana ko'rib turganingizdek, ikki orqa devor bo'lsa, bu yerda ikki orqa devor, mana bu yerda mana gidrosilindr orqa nima qilinadi? Mana gidrosilindr, gidrosilindr orqa devorni oldinga qarab harakatlantirib kelyapti. Agarda gruntimiz yopishqoq bo'ladigan bo'lsa ham, demak, mana mana bu loysifat yopishqoq gruntlar ham kirib yopishib qolishi mumkin, lekin pastga to'kilmasin. Bunaqa paytda demak, o'sha elevatorning vazifasi teskarisiga aylanib va pichoqlar bilan kesib-kesib nima qiladi? Chiqazib yuborish, to'kish imkoniyatini yaratar ekan. Endi skreperning texnik ish unumdorligi quyidagicha aniqlanadi. Ya'ni bu yerdagi demak, vaqtdan foydalanish koeffitsiyenti, o'sha skreperning bunkerning demak hajmi, to'ldirish koeffitsiyenti, sikl davomiyligi va nimaga bog'liq? Yumshalish, gruntning yumshalish koeffitsiyentiga bog'liq. Agarda sikl davomiyligi qancha kam bo'ladigan bo'lsa, demak yoki bo'lmasam cho'mich nimaning bunkerning hajmi qancha katta bo'ladigan bo'lsa, demak fotimiz shuncha katta bo'ladi. Lekin yuqorida aytib o'tdik sizlar bilan, bizga cho'michning hajmini o'zimiz xohlaganchalik kattalashtira olmaymiz, chunki cho'michning hajmi dvigatel quvvatidan kelib chiqqan holda, o'sha torqining quvvatidan kelib chiqqan holda yoki bo'lmasam bajariladigan ishdan kelib chiqqan holda tanlanadi degan edik, to'g'rimi? O'shuning uchun har bitta skreperning o'sha bunkerning hajmidan kelib chiqqan holda demak, buni texnik ish unumdorligi quyidagicha aniqlanadi. Bu yerda sikl, sikl davomiyligi, ya'ni skreper o'sha bunkerni to'ldirishga ketgan vaqt, mana ko'rib turibsizlar, to'ldirish masofasi uning vaqti. Va o'sha ma'lum bir 5 km masofagacha olib borish mumkin dedik-ku. O'sha masofagacha tashishga ketgan vaqt masofaning uzunligi va uni olib borishga ketgan vaqt. To'g'rimi? Undan keyingisi demak, bunkerni bo'shatish masofasi, misol uchun 20 metrda bo'shatiladimi bir bunker, 50 metrda bo'shatiladimi, 15 metrda bo'shatiladimi, o'sha bo'shatish uzunligi va uni bo'shatishga ketgan vaqt. Va bo'shatib bo'lgandan keyin o'sha boshqatdan grunt olishga qaytib kelish, sal qaytish vaqti, ya'ni bo'sh qaytish vaqti. Va bo'sh qaytish nimasi? Masofasi, uzunligi. Va uzatmalarni qo'shib ajratishga ketgan vaqt hamda qayrilib olishga ketgan vaqt. Boshda o'sha gruntni demak to'kib bo'lgandan keyin demak salt qaytish uchun bitta qayiladi, qaytib kelgandan keyin demak birinchi holatga turish uchun yana bir marta qayiladi. Shuning uchun ikki marta, ikki ko'patada demak qayrilib olishga demak ketgan vaqtlarni hammasini yig'indirsak demak bir sikl bo'lar ekan. Demak bu sikl ham qancha kichik bo'ladigan bo'lsa, texnik ish unumdorlik shuncha nima bo'ladi?
katta bo'ladi, bilasizlar. Demak, ish unumdorligi nima? Teskari proporsional turibdi. Endi skreper ish bajarish uchun ma'lum bir kuchlarni yengib o'tish kerak. Agarda o'sha yuqorida aytib o'tgandek kuchlarni yengib o'tolmasa, skreper nima qila olmaydi? Ish bajara olmaydi. Misol uchun bu yerda gruntni qazishga qarshilik qiluvchi reaksiya kuchining urinma tashkil etuvchisini birinchi yengish kerak. Bundan tashqari cho'mich oldida gruntni surishdagi qarshilikni mana bu yerda. U cho'mich oldida grunt mana shu qarshilik mana shu forma orqali aniqlanadi. Bu yerda demak o'sha hajm nima gruntning hajmi, gruntning demak zichligi, erkin tushdilanishi va koeffitsient. Bular demak hammasi bo'lib turib o'sha cho'mishni oldida gruntni surishga qarshiligi demak hosil qilar ekan. Bundan tashqari demak grunt massasini surishga qarshi, ya'ni o'sha nima mumkin oldida ma'lum bir hajmda grunt to'planadi va o'sha grunt nima qilish kerak bo'ladi? Bunkerning ichiga kirgizish kerak bo'ladi, to'g'rimi? O'sha harakatlanayotgan paytda demak o'ziga yarasha qarshilik ko'rsatadi. Uning o'sha ma'lum bir burchakda demak o'sha nimaning ichiga chiqishi, bunkerning ichiga kirishi, demak bu yerda demak ishqalanish koeffitsentlari bor, bunun bilan gruntning erkin tushish nimasi bor, demak zichligi bor va hajmi. Bular hammasi demak bir-biriga to'g'ri proporsional bo'lib, demak o'sha massani surishga qarshilik kuchini keltirib chiqadi. Gruntni cho'mish tubi bilan yon devor bo'ylab surishdagi qarshilik kuch, ya'ni o'sha grunt surilayotgan paytda o'sha cho'mishning yon devorlariga yoki bo'lmasa cho'mishning tubiga yoki bo'lmasa pichoqqa nima qilinadi? İşkalan, doğru mu? İşkalanışlarda yengiş gerek. Malum bir burçak hasta çıkış gerek var. Uşa demek ki hem karşılıklar yengiş gerek. Bundan taşka bıçak mı gruntu işkalan karşı. Yani uşa gruntunu kesi etken payette. Bıçak mı gruntu batır etken payette. Bu özgürce ama karşılık bulur. Misal için bize lapat gelen gruntu şunu da sansak özgürlüğü sansak. Bize ayağımızdan ne kılışımız gerek olur. Tepişimiz gerek. Demek uşa gruntunun karşılığını yengi uçuşumuz gerek olur. Ve maşinanın yürüyüşe karşılığı. Maşinanın yürüyüşe karşılığı qanday? Demak o'sha mashinaning og'irligi, unga ta'sir qiluvchi demak kuchlar, shamolning qarshiligi, boshqa boshqa hamma qarshiliklar demak yengish kerak. Bu hamma qarshiliklarni yengib bilgandan keyin skreperning tortish kuchi kelib chiqadi. Bu hammasi yig'iladi. Hammasi yig'ilgandan keyin demak skreperning tortish kuchi kelib chiqadi. Endi o'sha skreperning tortish kuchi misol uchun 80, 90, 120, 180, 140 kilonewton bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Bizaning skreperimiz esa mana shu chiqqan kuchdan ko'ra dvigateli baquvvatroq bo'lishi kerak. O'shandagina skreperimiz nima qiladi? Ish bajara olar ekan. Endi skreperning hisob chizmasi man keltirgan, demak og'irligi, unga ta'sir qiluvchi kuchlar, pichoqqa ta'sir qiluvchi urinma kuch, vertikal kuch, normal kuchlar keltirilgan bu yerda, demak va keyingisi demak ta'sir qiluvchi transport holatdagi va ish bajarish holatdagi demak kuchlarning demak ta'siri keltirilgan. Demak skreperni transport va orqa g'ildirak ko'targan holatda grupni qirqishda ta'sir etuvchi A va B nuqtalariga nisbatan moment olib demak aniqlash kerak bo'ladi. Sizlarga yuqoridagilarni demak berilgan ma'lumotni mustahkamlash uchun demak adabiyotlar ro'yxati keltirilgan hamda mustahkamlash uchun savollar keltirilgan. Mana sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotim shulardan iborat. Savollaringiz bo'lsa bemalol bersangizlar savollarga javob berishga harakat qilib ko'raman. Savollar bormi?